Sizga yuk bo'ladilar neki, ha? U, meni dadam hech kimga yuk emas. Agar yana jag'ingni ochsang, mana shu uydan quvib solaman. Ilyos, Ha oyi. dadangni ham chaqir, nonushta tayyor. Hop, hozir. Qani kelinglar. Rosa ham qornim ochib ketgandi, oyijon. Ol, yever. Yoqimli Bismillah. Dadamni nonushtaga chaqirdingmi? Sendan so'rayapman. Chaqirdim.